Shaytonning askarlari 13-qism. Bugungi kunimizning eng xavfli gipnozchisi to'rtburchak predmetdir. U sizga doimiy ravishda nima to'g'ri-yu, nima noto'g'ri ekanini uqtirmoqchi bo'ladi. Ongni boshqarish tashkiloti. False news has become all too common on social media. More alarming, some media outlets publish these things they are true without checking facts first. Unfortunately, some members of the media use their platforms to push their own personal bias and agenda to control exactly what people think. And this is extremely dangerous to our democracy. Bu demokratiyamiz uchun o'ta xavflidir. O'ta xavfli. Bu demokratiyamiz uchun juda xavfli. Demokratiyamiz uchun juda xavflidir. Demokratiyamiz uchun juda xavflidir. O'ta xavfli, xavflidir. Nimalar bo'layapti? Bu kabi insonlar bizni umr bo'yi gipnoz qilishmoqda. Muxbirlar, siyosatchilar, ba'zi o'qituvchilar biz dunyoni qandaydir ma'lum bir shaklda ko'rishimiz uchun dasturlashtirilyapmiz. Sehr haqiqatdir va ba'zi insonlar sehr jodu bilan shug'ullanishadi. U bilan shug'ullanishning bir turi ko'z orqali amalga oshadi. Televizor va tomoshalar orqali ko'zni jalb qilish uyun sehridir, ya'ni ko'z sehri. تعرض الفتن على القلوب كالحصير. Keling, hadisni izohlashga urinaylik. Hasir bu gilamcha, sholcha demakdir. Uning vertikal va gorizontal qismlari bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday mazmunda aytganlarki, fitna qalblarga bir sholcha ko'rinishida solinadi. عوداً Gorizontal va vertikal chiziqlar bilan. Sholcha singari uning ham ikkita uzun chiziqlari bor. Hasir bu aynan televizor emasmikan? Fitna qalblarga bir sholcha ko'rinishida solinadi. Aynan shu tarzda shayton televizordagi filmlar orqali qalbimizga fitna soladi. Ular taqdim etayotgan narsalar insonlar zo'ravonlikka o'rganib qolgunlarigacha qayta va qayta ko'rsatilaveradi. Agar sinchiklab o'rganib chiqadigan bo'lsak, ommaviy axborot vositalarida zo'ravonlik miqdoran va ochiq oydinlik sifatida ortib borayotganini ko'rasiz. Ular yanada vahshiyona, fahsh va axloqsizliklarga to'lib bormoqda. Bu aynan xutuvat, ya'ni shaytonning qadamlaridir. Agar siz 1930, 40, 50, 60 yillardagi filmlarni tomosha qilsangiz, ular qanday qilib sekin-sekinlik bilan o'zgarib borganini yaqqol ko'rasiz. Shayton ana shunday qilib insonlarni sekin-astalik bilan o'z yo'liga og'dirib boradi. Zino hamda zo'ravonlik sahnalaridan keng foydalanadi. Chunki bular inson ruhiyatiga juda kuchli ta'sir qila oladi. Ana shu ikki yo'l orqali shayton insonlarning qalblarini buzib boradi. Hozir aytadiganimiz ba'zi holatlar Amerika Qo'shma Shtatlaridan. Bularning barchasi sizgacha ham yetib ulgurmoqda. Yosh cheklovi mavjud bo'lgan filmlarning 80%, kompyuter o'yinlarining 70%, behayo, sharmsiz qo'shiqlarning 100% 17 yoshgacha bo'lgan bolalarga sotilmoqda. Shunchaki etiketkada kichkinagina ogohlantirish bor xolos. Ular nima qilayotganini juda yaxshi bilishadi. Balkim bilmasliklari mumkin, lekin baribir ular shaytonning xizmatkorlari bo'lib qolishmoqda. Ular biz so'z erkinligiga ishonamiz, biz zulmga, buzg'unchilikka qarshimiz deyishadi. Yo'q, aslida ular buzg'unchilardir. Balki ularning xabarlari yo'qdir, lekin ular tom ma'noda shaytonga yoqadiganlardir. AQShda bola 18 yoshga to'lgungacha o'rtacha 200 mingta zo'ravonlikni va 16 mingta qotillikni o'z ko'zlari bilan ko'rishga ham ulguradi. Shunchaki farzandlarimiz zo'ravon bo'lish uchun dasturlashtirilyapti. AQShda televizor ko'rishga ketadigan bir kunlik o'rtacha vaqt 5 soat 11 daqiqa hisoblanadi. 99% uylarda hech bo'lmaganda bitta televizor bor. AQShning har bir uyda o'rtacha hisobda 2.4 ta televizor bor. Ba'zilarda esa har bir xonada bittadan televizor bor. 56% amerikaliklar kabel uchun pul to'laydilar. 49% odamlar juda ko'p televizor tomosha qilyapmiz deyishadi. 2 yoshdan oshgan bolalar haftasiga 34 soat televizor qarshisida vaqtlarini sarflaydilar. 4-6 yosh bolalardan televizor ko'rish yoki dadalari bilan birga vaqt o'tkazishni tanlash so'ralganda, bilasizmi, 54% bolalar televizorni tanlashgan.
o'rtacha miqdorda amerikaliklar o'rta maktabni bitirishganidan so'ng 900 soat maktabda o'tkazishgan bo'lsa, ayni damda 1200 soatni televizor ro'parasida o'tkazishgan bo'ladi. Aql bovar qilmaydi. Bir yilda ko'rilgan 30 soniyali televizion reklamalarning soni 16 mingga yetgan. Ular buni qanday atashadi bilasizmi? Endi navbat homiyimizdan kelgan muhim xabarga deyishadi. Ular o'zlarining mahsulotlarini siz sotib olishingizni istashadi. Bu iste'molchilar sivilizatsiyasi hisoblanadi va mana shu haqiqiy sababdir. Multfilmlar juda jiddiy mavzu. Mana bu ko'rib turganingiz o'smirlar uchun qilingan multfilmlardan biri. Ushbu multfilmni ishlab chiqarayotgan inson kimligini bilasizmi? U bir ateist. Hech narsaga ishonmaydi va hamma narsaning ustidan kuladi. Bolalar ana shu kabi shoularni tomosha qilishmoqda. Ular jalb qila olishi uchun nihoyatda hisob-kitob qilingandir. Mana hozir shu multfilmlarning barchasini ko'rib turibsiz. Begunoh farzandlarimiz ana shu jirkanchlik ustida katta bo'layaptimi? Siz yana farzandingizga televizor ko'rishga ruxsat berib, uning ongida nimalar sodir bo'layotgani haqida ham jiddiy o'ylab ko'rishingiz kerak. Bolalar ko'rganlarini qaytaradilar. Maleficent. Disney avvaliga jodugarlarning yovuzligi haqida kinolar bilan tomoshabinlarni qiziqtirdi. Endi esa birdaniga bir jodugar yaxshi bir rolda, jozibali bir holatda namoyon bo'lib qoldi. Agar eski filmlarni ko'rsangiz, ular oldin qari jodugarlarni ko'rsatishardi. Jodugar qari xunuk kampir ko'rinishida bo'lardi. Shayton insonlarni sekin-astalik bilan bosqichma-bosqich o'ziga og'dirmoqda. Nimalar bo'layapti? Ular nega bunday qilishyapti? Nega shohlar taqib olishyapti? Biz axir insonlarmiz, shaytonlar emasmiz. Nega ular bunday belgilarni ishlatishadi? Mashhur insonlar orasida bir ko'z bilan bog'liq belgilar, shunday qiliqlar nega bu qadar ko'p? Nega ular bunday qilishyapti? Chunki bu ularning dinlaridir. Ular bir ko'zli dajjolga ibodat qilmoqdalar. Nega bizning farzandlarimizni bir ko'zli mult qahramonlarga o'rgatishyapti? Nega? Nima uchun shu kabi bir ko'zlik qilishadi? Nimalar bo'layapti?